Обкер, заходи давай. Зор. Эх, адвокат, адвокат, сана хич хоч кутулбомадды. Отыр. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar bilan mana bugun, ya'niki Notanish qotil 2 filmining so'nggi epizodlarini suratga olish jarayonida ko'rishib turganman, xursandman. Jarayon o'zi umuman film suratga olish jarayoni qanaqa bo'ldi? Avval rejissor Azamat Ahrorovdan eshitdik. Bu filmni boshlaganimizga 1 yildan oshdi haqiqatiga. Lekin 1 yildan oshdi, filmni bosh qismini biz 1 yil oldin oluvdik, qolgan o'sha bo'linib ketgan joylarni endi tugatdik. Mana xudo xohlasa fevralda premyera qilamiz. Jarayon birinchisidan ko'ra ancha bizga qizg'in o'tdi, chunki syomka jarayoni va kinoni mohiyati ham birinchisidan ko'ra ancha keng va jiddiy g'oyalar ko'tarilgan. Alixan akamni obrazlari birinchisida ham, ikkinchisi ancha menimcha g'eroy bo'lib даже o'zimni rolimdan ham ko'ra bu rol menga yoqqan, o'sha yozgan paytimizda ham va shu rol haqida hali ko'p tomoshabinlarimiz ham to'xtalishiga ishonaman. Endi jarayon Javohir Zokirov o'ynadilar va aka-ukani o'ynadilar. Bu yangi qirra ochildi bu kinoda, demoqchiman, shu boshqa bir mavzu ko'tarildi. Nuriga. Yo, men nima deyman endi? Biz uchun har doim syomka jarayonlari yaxshi o'tadi, chunki biz o'z kasbimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. O'shanga yarasha tayyorgarchilik ham qilamiz. Menga bunaqa jangari filmda, mana shunaqa toifadagi, ya'ni kriminal drama toifadagi filmda menga juda ham yoqadi. O'ynaganda maza qilib o'ynayman. Endi Notanish qotil 2 ga keladigan bo'lsa, menimcha biridan ham ko'ra Azamat aytgandek boshqacha narsalar ham qo'shildi. Javohir Zokirov akam rolini o'ynadi. Nima deydi? Har xil. Endi nima deydi? Endi kino chiqquncha hamma sirini endi oshkor qila olmaymiz. Men afsuski aytmoqchimanki, syomka jarayonlari menga juda ham yoqdi. Даже aytsam ham bo'ladiki, birinchisidan ham ko'ra ikkinchisi qiziqroq bo'lsa kerak deb o'ylayman endi. Endi bu yog'ini biz qanchalik o'ylasak ham muxlislar, ya'ni zritillar deymiz-ayu, o'zligi ko'rib baho berishadi endi qanchalik yoqtirishligini. Lekin endi nima deyman, Azamat o'rtog'imga, ukamga, yaxshi rejissyor, hamisha omad tilab qolaman, chunki bu bola anu nima deydi, boshlab ketaveradi, ketini ulab ketaveradi, shunaqa bo'lishi kerak. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, to'xtamasdan, inglizchasiga non stop deydi-yu, ketini ulab ketaveradi. Juda ham yaxshi. Yosh rejissyorlarga shunaqa narsani maslahat berardim, chunki bir xillarda kino olganda puli chiqmasa yoki sal minnoroq bo'lib qolsa, bu narsa menga emas ekan demasdan, o'zini ustida ishlab yanada yaxshiroq, yanada yaxshiroq harakat qilsa, men o'ylaymanki o'sha o'ylagan darajasiga yetadi. O'shanga fursatdan foydalanib Azamatga omad tilab qolaman. Bugun mana va nihoyat oxirgi kuni bo'ldi. Oxirgi kuni bo'ldi. Endi bu yo'l Azamatni o'zidan nima deydi, tezroq premyera qilishni so'rab qolamiz. Jang sahnalariga boy bo'lgan birinchisi. Ikki ham xuddi shunaqami? Ya'ni o'zingiz bilan bog'liq ham jang sahnalari juda bir nima deydi, qiyin epizodlar suratga olingan edi birinchi. Ikkida ham xuddi shunaqa bo'ldimi yoki umuman bu nima deydi, sokinroq unga nisbatan? Yo'q, ikkida ham jang sahnalari bo'ldi. Endi birikidagi bo'lmadi, birikidagi. Alixan aka bilan jang sahna qo'ymadik, chunki burnim yana bir marta silishini xohlamadi. Nima, avval birida burnim singanmi? Birida mana burnim singan edi.
qanaqa gaplar o'rishgan. To'satdan bilmasdan, yo' anaqa alamim yo'q, azobim hech qanaqa. Endi jang sahnalarida shunaqa bo'lib turadi, chunki chet el kinolarida bitta jang sahnani misol uchun 3 oylab shug'ullanishadi. O'sha har bir anaqa ichida sanab 1 2 3 shunaqa narsalardan iborat. Biz jang sahnani qanaqa olamiz? Keyin men mamuni uraman, sen mamuni urasan deb olamiz o'shanga. O'zi yaxshi chiqib turdi, shu oxirgi dublda nimadir bo'ladi. Bu oxirgi dublda bilmasdan azamatni burunni sindirib qo'ydim, lekin qoyilman. Balnitsaga boraman deb o'tirib olmasdan, nima deydi? Yo, oxirgi yetkazamiz, oxirgi yetkazamiz deb burunni singaniga qaramasdan, o'sha kadrlarni, ya'ni o'sha epizodni oxirgi yetkazib qo'yganmiz. O'shanda qoyil qolganman, o'ziga ham aytganman. Ko'plab muxlislar nomidan bir iltimosimiz bor-da sizga. O'sha epizodni hozir qaytarib bera olasiz? Agar yana bitta burnisini shunga rozi bo'lsa, qaytarib bera olaman. Albatta, bu hazil. Yana bir narsani ta'kidlamoqchiman, so'ramoqchimanki, mana biri o'tdi. O'zi umuman birdan ko'nglingiz to'lganligi uchun bunga rozilik berdingizmi yoki general uchun yoki umuman bir nima deydi? Bu ikki notanish hozirgi ssenariysi zo'r bo'lganligi uchun rozilik berdingiz. Yo, endi aktyorlarga baribir birinchi o'chirda ssenariysi yaxshiligi turadi. Misol uchun gonorar, endi gonorar, endi конечно olishingiz kerak, hamma oilaviy, hamma yig'is keladi, ichki. Bir yilga yarasha bo'ldimi gonorar? Lekin yo, gap unda emas. Prosta baribir filmda har doim qolish kerakki, men xohlamayman bizani nima deydi, muxlislarimizga aktyorlar hammasi gonorar, nima gonorar bersa, o'sha ish qilib ketaverar ekan emas. Misol uchun payti kelgan gonorarga qaramasdan filmdan atkaz qilgan paytlarimiz ham kelgan. Chunki anu u filmda anu o'zingni o'sha qolipda ko'rmasang, menimcha u filmga anaqa qo'l urishi ham anaqasi yo'q-da. Shunga menga bu film ssenariysi ham birinchisida yoqqan, ikkinchisida ham juda ham yoqdi. Shu o'shaning uchun ham rozilik berganmiz, o'shanga ham o'ynadi. Men o'ylaymanki, tez kunda muxlislarimiz ham ko'rishadi. Biz bilan birga tez kunda premyera bo'lsa, keyin o'zligi baho berishadi. Xudo xolasa. Endi Azamat Ahrorovga yuklanmoqchiman. Notanish qotil 1da Shohrux reper tomonidan kuylangan soundtrack filmni nima deydi, muvaffaqiyatiga muvaffaqiyat qo'sha olgan. Juda ham ko'plab muxlislar kommentariyalardan bu so'zlarni o'zlari tasdiqlashgan. Notanish qotil 2 ga kim qo'shiq kuylaydi? Notanish qotil 2 ga ham to'g'risi Shohrux kuylashi kerak bo'lib turibdi. Hozir o'sha qo'shiq ustida ish olib boryapmiz. Agar premyeragacha uspet qilsak, agar u soundtrack bo'lishi kerak, agar uspet qila olmasak, agar unda bu filmni tezroq ommaga taqdim etishni hozir harakatdamiz, chunki juda ko'pchilik uzoq kutdi bu filmni. O'zim ham uning ustiga aktyorlar, aktrisa, o'sha Muqaddas ko'p so'radi, qachon chiqadi, qachon chiqadi deb. To'g'risini aytsam, bu film boshlanganda biz 2018-yil qo'yishni rejalashtiruvdik, lekin menimcha endi bu yaxshilikka bo'lsa kerak, 2019-yilga o'tdi. 2019-yil uchun bu birinchi filmim bo'ladi va Shohrux reper hozir bu filmda birinchi masala soundtrack emas. Birinchi masala o'sha filmni premyerasi oldida turgan, qanaqa premyera qilish va qay darajada tomoshabinga taqdim etish filmni xayolimdan ko'tarilmayapti va o'sha roliklari ustida ancha ish olib boryapti. Menimcha Shohrux etsa ham Shohrux etishi mumkin. Boshqa, chunki bunaqa kriminalni janrlarda o'sha menimcha o'zini maromiga yetkazib etadigan Shohrux, ikkinchisida ham agar soundtrack 100% qilishga to'g'ri kelsa, Shohrux bilan qilamiz. Tushunarli. Oxirgi savolim, 2019-yilda O'zbek kino badiiy kengashi 2018-yilga qaraganda juda ham bir jiddiylashdi. Har bitta film alohida bir ko'rikdan o'tilyapti, ya'ni katta badiiy jamoani ko'rikdan o'tyapti. Mutaxassislar ko'rikdan o'tyapti. Bu badiiy kengashdan film o'tdimi yoki hali endi badiiy kengashga kiradi? Bu film badiiy kengashga kirgan, endi prosmotr bo'ladi va albatta o'tadi, chunki buni ssenariysini biz oldindan tasdiqlatganmiz. G'oyaviy tarafi ham o'sha yoqqan. Bu filmni nima deydi? Badiiy rahbari Matyoqub Matchonov va o'zlarini o'zi o'sha kerakli maslahatlarni berganlar. Film olishdan oldin ssenariylarni to'g'rilab olganmiz. Menimcha
Shu fevral oyini kutyapmiz. Endi fevralda premyera qilish niyatimiz bor. Tushunarli. Avvalgi savolim, oxirgi savolim emas ekan, aldagan ekanman. Hozir endi oxirgi savolim. Ya'niki Notanish qotil filmini boshqa bir homiy tomonidan mablag' berilgan, ajratilgan va o'shanga suratga olingan edi. Notanish qotil 2 filmichi. Homiy kim? To'g'risini aytsam, mablag' tomonlama homiy yo'q. Bu filmda o'zim prodyuserlik qildim. Endi tashqi prodyuserlar bo'lishi mumkin, chiqishi mumkin hali. Chunki oldinda bizani hali ko'p ishimiz bor. Lekin bir homiy, haqiqiy bir bu filmda homiy yo'q, o'zim men homiy. Tushunarli. Chet davlatda ham suratga olindi film. Bakuda, Ozarbayjonda oldik. Ozarbayjon shahriga borishimiz sababi ko'pchilik Ozarbayjonni maqtadi. O'sha eski shaharda syomka qildik va aeroport juda ko'p joyda syomka qildik. Endi u filmda to'g'risini aytsam, bir 2 minut vaqtda ko'rinadi. Tushunarli. Alixon aka, finaldan ko'nglingiz to'ldimi? Film finalidan. Juda ham, juda ham. O'ylaymanki, yaxshi chiqdi deyman. Ana bo'ladi-ku, tochka qo'yiladigan baribir har bir epizodga oxirida qanaqadir endi qanaqa ma'no deytiladi bilmayman, o'sha finalda nuqta qo'yildi deb o'ylayman. Menimcha, yomon bo'lmadi. Rahmat kattakon, film xudo xolisa katta ekranlarga chiqqandan keyin bahosini beramiz va albatta barchangizga omad yor bo'lsin. Rahmat. Rahmat.